yashil energetika bugun butun dunyoda trendda o'zbekistonda ham yashil loyihalar ko'lami ortib bormoqda quyosh va shamol elektr stansiyalarini qurish bo'yicha katta investitsiyalar kirib kelmoqda bu albatta sohaning global trendlarga muvofiq rivojlanayotganini anglatadi yana bir yangilik jahon banki qayta tiklanadigan energiya manbalari uchun o'zbekistonga 143 million dollar ajratadi loyiha energiya tejash va qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni qo'llab quvvatlashga qaratilgan loyihalarga invest investitsiyalarni jalb qilishga xizmat qiladi energetika va investitsiyalar hamda tashqi savdo vazirliklari va energiyani tejash jamg'armasi bilan birgalikda o'zbekistonda binolar uchun toza energiya loyihasini tayyorladi unga ko'ra mamlakatimizning barcha hududlarida sakkiz yuzdan ortiq ta'lim va sog'liqni saqlash muassasalarini modernizatsiya qilish rejalashtirilgan jahon banki ijrochi direktorlar kengashi o'zbekistonning qayta tiklanuvchi energiya salohiyatini safarbar etish sohadagi yetakchi mavqeini hisobga olgan holda loyihaga pul ajratishni aciracına... bir ovozdan ma'qullagan ta'kidlanishicha loyiha energiya tejovchi texnologiyalar va muqobil energiya sohalariga sarmoya kiritish uchun rag'bat yaratishda muhim o'rin tutadi